Mana yana bitta xonadonimiz. Bitta xudo xohlasa, garderob bo'ldi. Потолок lari bilan hali свет o'rnatilgani yo'q. Bu yerga shimli tortma bor. Bu yerga shimlaydigan qo'yilgan. Hop, pastda секретный tortma qilindi. Bu yerda ham bor. И bu yerda ham bor. Endi bu yerga to'pli qo'yadigan qilindi. Obid, xudo xohlasa, заказ laring bo'lsa, bemalol qabul qilinaveradi. Bu yerga truba qo'yib yubordik. Bu tomonga ayollarniki, bu tomonga ayollar suvoshi, o'rtaga endi erkaklar osilaveradi. Xizmat bo'lsa 91 202 71 13.